o'zi sardorimiz Eldoshov Xushomurod ishtirok etadi va birinchi bo'lib g'alaba bilan tabriklaymiz va yo'llanma bilan birinchi o'rindan tabriklaymiz hamda o'yin taassurotlarni so'raymiz. First of all, we would like to congratulate you with the victory, with the qualification to the Asian Cup, and as usual, your questions about the game today. Thank you very much. As usual, thank you to the players. Not maybe one first time because also the friendlies we play very good. Ikkitadan ko'p bo'lib ko'rsagan bo'lardi, lekin o'sha vaziyatlarni oldiroq qatorga qo'ydik, lekin birinchi navbatda g'alaba keldi.